Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev geologiya sohasidagi natijalar va yil yakunigacha bo'lgan rejalar muhokamasi yuzasidan yig'ilish o'tkazdi. Davlat Geologiya va Mineral Resurslar Qo'mitasi raisi Bobur Islomov oxirgi yillarda amalga oshirilgan ishlar to'g'risida hisobot berdi. Jumladan zamonaviy texnologiyalar joriy qilingani natijasida geologik o'rganish va burg'ulash ishlari hajmi 1.5 barobargacha oshgani aytildi. Yerosti qazilmalariga soliq stavkalari pasaytirilib, sohada xususiy investorlarga yo'l ochildi. Konlarni auksion orqali sotish hisobiga 1 milliard 400 million dollar investitsiya kiritish boshlandi. Geologiya fanlari universiteti tashkil etilib, faoliyati eng zamonaviy texnologiyalar va ilg'or metodikalar asosida yo'lga qo'yildi. Shu yil 19 may kuni bo'lgan taqdimotda prezident Navoiy uran davlat korxonasini transformatsiya qilish, uran zaxirasini oshirish bo'yicha topshiriqlar bergan edi. Bugun shu borada boshlangan ishlar, o'rta va uzoq muddatga mo'ljallangan maqsadli ko'rsatkichlar haqida axborot berildi. Unga ko'ra texnologik jarayon va moliyaviy hisobotlarni xalqaro standartlarga o'tkazish, uran ishlab chiqarish hajmi hamda zaxirasini 2030 yilgacha 2 barobar oshirish rejalashtirilgan. Davlatimiz rahbari bu ishlarni samarali tashkil etish uchun Navoiy uranda loyiha ofisi ochish, chet ellik mutaxassislarni jalb qilib, kadrlar malakasini oshirish kerakligini ta'kidladi. Rangli va noyob metallik konlarni o'zlashtirish masalasiga ham to'xtalib o'tildi. Bu borada geologik qidiruv maydonlari kengaytirilgan. O'zbekiston tiklanish va taraqqiyot jamg'armasi huzurida yangi kon kompaniyasini tashkil etish ko'zda tutilgan. Bu kompaniya litiy, alyuminiy, magniy, grafit va boshqa nodir metallarni ishlab chiqarish bo'yicha investitsiya loyihalari ijrosini tashkillashtiradi. Yer ostidagi qadrli ne'matlardan yana biri bu suv. So'nggi yillarda 21 ta tumanda yerosti suvining sathi 20 metrgacha pasayib ketgan. Joylarda ayrimlar buni tushunib yetmay, undan xo'jasizlarcha foydalanmoqda. 2021 yilning o'zida 1200 ta noqonuniy quduq burg'ulash holati aniqlangan. Shu bois prezidentimiz yerosti suvlardan oqilona foydalanishni tashkil etish bo'yicha topshiriqlar bergan edi. Ayni maqsadda yerosti suvlarini samarasiz ishlatganlik uchun javobgarlikni kuchaytirish bo'yicha qonun loyihasi ishlab chiqildi. Shuningdek, Buxoro, Jizzax, Samarqand, Surxondaryo va Toshkent viloyatlarida yerosti suvi zaxirasini oshirish choralari ko'rilayotgani aytildi. Qayta tiklanuvchi energiya manbalarini keng joriy qilish, Qashqadaryoda bu bo'yicha klaster tashkil etishga qaratilgan ishlar haqida ham ma'lumot berildi. Umuman, geologiya iqtisodiyotning o'sishiga asosiy turtki beradigan soha. Bu boradagi salohiyatni to'liq ishga solish kerak, dedi davlatimiz rahbari. Prezidentimiz 4 ta muhim masalaga e'tibor qaratdilar. Birinchisi bu uran sohasini rivojlantirish. Bugungi kunda O'zbekistonni uran sohasini rivojlantirish bo'yicha katta istiqbolda va salohiyat bor. Birinchi o'rinda bu geologiya qidiruv ishlarini jadallashtirib, shunaqa topshiriq berdilarki, yillik zaxirani ko'paytirish 2 barobar oshirish. Shu bilan birga 30 yilgacha uran qazib olish ishlab chiqarish quvvatlarini 2 barobar oshirish. Bu juda ham katta mas'uliyatli vazifa va buni albatta bajarish uchun xalqaro konsultantlar bilan birgalikda strategiyalarni ishlab chiqib, texnik auditlardan o'tkazib va korxonani transformatsiya qilishimiz kerak. Ilg'or texnologiyani olib kelib, biz ilmni rivojlantirib, yangi hududlarda geologiya qidiruv ishlarini jadallashtirgan holda bu kompaniyamizni dunyo miqyosida raqobatdosh bir yangi kompaniyaga aylantirishga topshiriq berdilar. Ikkinchi masalada bu yerosti suvlarini oqilona foydalanish bo'yicha alohida topshiriqlar berdilar. Yerosti suvlarini sifatini va uni sathini nazorat qilib, har doim buni monitoring qilib, situatsioniy markazlarni jalb qilgan holda bu masalaga alohida e'tibor ko'rsatishimiz kerak. Yerosti suv resurslarini uzoq muddatga saqlashimiz kerak. Davlatimiz rahbari boshchiliklarida bo'lib o'tgan yig'ilishda qayta tiklanuvchi energetika, uni yanada rivojlantirish, uni kengroq joriy etish yuzasidan topshiriqlar berildi. Qarshidagi solar klasterni tashkil etishga u yerdagi amalga oshirilayotgan loyihalar borasida to'xtalib o'tdik va ularga hisobotni berdik. Bu yerda 430 milliard so'mlik dastlabki loyihalarimiz 7 ta loyiha shakllantirdik. Quyosh panellari, quyosh suv isitish uskunalari, shu bilan birga ular uchun butlovchi qismlarda bo'lgan inverterlar va metal karkaslarini ishlab chiqarish bo'yicha loyihalarni amalga oshirish bo'yicha hisobotlarni berdik. Bu topshiriqlar barchasi yaratilayotgan yengilliklar, sharoitlar yangi ishlab chiqilayotgan loyihada o'z aksini topadi va ishlab chiqarish uchun, ya'ni sanoatni rivojlantirish uchun juda katta turtki bo'ladi deb o'ylaymiz.